Salom do'stlar, bugun biz yana Minecraft o'ynaymiz. Bu 4-qismi. Yo, ata turmalarni qaranglar. Ye, ha, shuni ko'rmadikmi? Ikkinchi, birinchi qismida, uchinchi qismida. Mayli, ketdik. Endi olamiz. Olmasdan nima ham qilamiz? Ye. Endi qayerdan chiqar ekan, a? Mana ko'mir. Baxtli ko'mir. Ko'mir, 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 ko'mir bo'lmasa nimayam? Biz chiqib ketsa, do'stlar. Amal ketdik xullas. Bu aka ham endi qo'l ola olamanmi? Baxtli. Avval biz toshni sindiramiz. Endi olamiz, ola oldik. Yo'qsa 10 tadan osh chiqishi kerak. Ha, 10 ta bo'ldi, 10 tadan osh chiqadi ekan. Boshqa ko'mir yo'qmi? Yo'q, aytda bor ekan ko'mir. Mana ko'mirlar. Yana ko'mir. Yehey! Bir umrimiz ko'mir bilan kavlash bilan o'tib ketadi deyman, do'stlar. Voy. O'nta ham ko'mir kallaymizmi? Yo'q, kallamaymiz. Mana shuni chop bo'lardik, ko'mirlarni bo'ldi shu bilan. Boshqa qilmaymiz. Yo, o'zi tuyamaydi bu, tuyamaydi bu. Ishoninglar. Bo'lmasin? Bu ham. Yo, 20 ta bo'lib ketdi, bir katta ham chiqadi demak. Xullas ketdik do'stlar. Charchab ketdim. Ye, jonim ozgincha qoldi. Yarimtasi ketib qoldi jonim do'stlar. Ovqat yeb olamiz. Bo'ldi. Pishirish kerak, yana xomini yeb yubordim. Pishirib kerak bo'lmasa ko'mir bor-ku, ko'mirda muammo yo'q. Yana ana aytdi, yana tiqilib yotibdi ko'mirlar. Bunda go'shtni solamiz. Bitta ko'mirni solamiz. O'zi bitta bo'lsa, bitta ko'mir solamiz-da. Endi esa ungacha narsani yerni shunaqa qilib qo'yamiz. Aytgancha narsani so'ndirib solay. Ketdim. Yey, mazzami? Bu shu eshikni yomon ko'radi vashi. Mana shunday. Temirlar. O'sha uchta temir qayerdan keldi? Mayli. O'zi yerga yasamuvdimmi? Esimda emas. Bu ham temir. Ko'mir turaversin menda. Undan ko'ra savolaveray. Yo'q, chetda qolish kerak kavlashga. Chetga yasharsam-ku. Buni bosib ketay, o'zini tirilaman mana shu yerda. Voy. Kerka kerak. Boshqa temir chiqmagan edi. Endi to'xtanglar, mana kavlaymiz. Temir chiqsa lekin zo'r bo'lardi do'stlar. Albatta like bilan obuna bosib qo'yinglar. Komment ham yozib qoldiringlar. To'xtanglar, go'shtim pishdan, go'shtim pishdan go'sht. Go'sht vaqti. Men qornim och. Qornim och pishdi. Vo'stik. Yeymiz. Bo'ldi, qornimiz to'ydi. Bizda. Do'stlar, sichqon go'shtini olamiz. Zaki, bu Minecraftda haqiqiy emas. Age. Qilichim hadya qo'l bilan ham o'ldirib yubordim. Mana shunaqasi o'ldirib yubordim, bo'ldi. O, go'sht. Uni ham pishirish kerak. Лучше впустите меня по-хорошему. Do'stlar, like, kanalda like bilan obuna bosib qo'yishni unutinglar. Shuncha bilan go'shtni solamiz. Ko'mirdan ikkita olamiz. Ayta turamiz, solamiz ikkalasini ham. Bo'ldi, endi pishadi. Endi pishamasdan ham qiladi. Выйди из СД. Mana to'pni tepish kerak. Men mana shu qilib turaman. Taq, taq, taq. Ay, qo'lim og'rib ketdi. Hozir uxlab yuboramiz. Ungacha mana shu qilib turay. Ma. Ты не собираешься просить меня пойти? Ha. Bu uni suv nima ekan, ha? Ekan borim kelmayapti uzoqga. Uyimni yo'qotib qo'yaman men. Невелика потеря. Qo'lim uzoqligini ko'ryapsizlarmi? 10 metrdan ham qo'lim yetyapti. Mayli, pishyapti. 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 Shunda bularni olamiz. Bu yerga kiramiz. Fakir, fakir, fakir. Fakir yasaymiz. Bo'ldi. Ana fakir bor. Uni qo'yib qo'yamiz. Ana qo'yamiz. Ko'chada ham qo'yib qo'yamiz. Qo'yamiz. Yo'q. Tepaga qo'yamiz. Xullas do'stlar, uxlaveramiz. Sakrab uxlayman. Yana bitta qilib beraman, qaranglar. Yo'q, bilan sakrab uxlay olaman. Havaratim sinmaydi. Хорошо. Xorazmlik. Все равно не съем. В чем подвох? Ни в чем. Все, что вы Suv ichamiz endi. Жаль, что Елена этого не понимает. Она тратит слишком много времени. Endi uyimni kattalashtirishim kerak. Uning uchun yonida bitta xona quraman. Uning uchun man bloklarni sindirish kerak. Bolta bilan kirkamni olay. Boltam bor. Kirkam demak qaytdi, to'g'rimi? To'g'ri, mana. Kirkam ham sinib qolay debdi. Hozir bo'lmasam sinib qolar kirkam, mayli. Sinmaydi deb yuradi, o'shanda sinmaydi. Boltani ishlatish kerak buning uchun. Bolta bitta ham o'zi ishlatilmadim. Ishlatmabman. Ye? Nima chiqdi? To'xtanglar, man ovozim. Ha, sen mana qo'ysan. Yo, uyqudan chiqyapti. Ey! Ey, do'stlar. Oyog'i uchish bo'lib ketyaptimi? Ey! Yo'q. Ey? Ha, qo'y. Oh. Oh, do'stlar, uni kattalashtirib qo'yamiz. Do'stlar, undan ko'ra kirib olgan yaxshi. Yashintirib olamiz. Yashinib olamiz. Do'stlar, kanalga like bilan obuna bosishni unutmanglar. Quvib ketibdi. To'xtadi-yu. Xullas do'stlar, videoni shu joyda to'xtataman. Agar video yoqdi bo'lsa, like bilan obuna bosib qo'yinglar. Hammaga xayr, keyingi videoda ko'rishguncha. Hammaga xayr.